Tuflab qo'ygan joyimdan o'tib boraring. Man chiroyli chiqaymanmi? Voy, go'zalsiz. Allohni Xudo kechirsin. Xo'p. O'rtoqlar, men hozir kamerani oldiga dunyodagi eng uzun odamni chaqiraman. Men o'shadim. Doniyor, bu yoqqa keling, qayerga ketdingiz ey? Man hozir kamerani yoniga o'tlab ketib qoladigan odamni chaqiraman. Man hozir kamera oldiga o'zi kichkina bo'lsa ham zo'r fikrlaydigan odam chaqiraman. Man o'shadim. Man hozir kamerani oldiga komandamizdagi eng asabbuzar bolani chaqiraman. Sen aytyapti. Kim asabini buzgan o'sha? To'y bosilganmi? Hazillashdim. Hozir men kamerani oldiga jonkuyar odamni chaqiraman. Unaqa odam yo'q biz uzr. Men hozir kamerani oldiga dunyo go'zalini chaqiraman. Samandar, siz chaqiraman. Dunyo go'zalini chaqirmoqchimisiz? Boring unaqaga. Hurrem Sulton oldiga. Hurrem Sulton. Siz vkusingiz bilan Xurshid aka vkusini farqi bor. Man hozir mikrofon. Man hozir kamerani yoniga o'zi birovni urib ketsa ham qochayin deb jahl qilib qo'yadigan odamni chaqiraman. Man hozir kamera oldiga Qaramang, nima deb o'ylayapsiz? o'zi uzun bo'lsa ham hech qanday muammolarga aralashmaydigan bolani chaqiraman. Bir haftadan beri qancha tirikchilikdan qoldiryapti bular, aka. Mani tunab ketishyapti. Man hozir kamerani oldiga ko'chada ko'rgan qizni sevib qoladigan bolani chaqiraman. Men Ey, Ha, gapir, gapir. kimni sevib qolganman? Siz boring. Siz. Yo'q, Xurshid aka. Xurshid aka. Mani aloqam yo'q, o'lim. Mani ham chiqaman, aloqam yo'q. Men kamerani oldiga hozir Directga Ronaldo yozgan qizni chaqiraman. Direktingizga rostdan Ronaldo yozgan. Kechadan oldin Ronaldo bilan ko'rishgandim. Men Messi bilan har kun gaplashib turaman, bilasizmi? Man hozir kamera oldiga komanda uchun eng ko'p qayg'uradigan odamni chaqiraman. Qo'lingizni tushirib gapiravering, aka, normalniy gaplashamiz o'tdi. Mana bu ikkita yarimta yarimta bo'lmishdi, bitta qilib qo'yamizmi? Hozir kamerani oldiga eng punktualniy bolani chaqiraman. Adashib qoldingizmi deyman-da aka. Man hozir kamerani oldiga komandamizni erkatoyini chaqiraman. Qulog'ingda varrang qo'ydi. Pulda emas yoki boshqa narsa, muhimi e'tiborda, aka. Bunaqa e'tibor qilmay qo'ying. Men hozir kamerani yoniga o'zi atigi 5 yosh katta bo'lsa ham, lekin o'zini chol deb hisoblaydigan odamni chaqiraman. Biz mana hozir kamerani oldiga butun komandani yig'dik. Komandaning ba'zi bir a'zolari hozir bu yerda emas. Biz kommentariyaga muxlislarni chaqiramiz. Qulog'ingda varrang qo'ydi. Kallasidan katta. Fantastika qilib tashlagan. Pulda emas yoki boshqa narsa, muhimi e'tiborda, aka. Mayli telbadanglar.